Uzavtosanoat aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi korxonalar bilan birgalikda Jizzax viloyati Qizilqum cho'lida yashil hudud barpo etishni boshladi. Ma'lumotlarga ko'ra, bunda 90 gektar maydonga 100 ming tub daraxt ko'chatini ekish ko'zda tutilgan. Mazkur harakatlar davlat rahbarining shaharlarni ko'kalamzorlashtirish va mamlakat ekologiyasini yaxshilashga qaratilgan Yashil makon respublika loyihasi. Shuningdek, biologik resurslardan foydalanishni yaxshilash hamda Aydar Arnasoy ko'llar tizimida turizmni rivojlantirish davlat dasturi doirasida o'tkazilmoqda. Loyihani 3 bosqichda amalga oshirish rejalashtirilgan. Birinchisida 30 gektar maydonga ko'chat ekish uchun 1500 dan ortiq avtomobilsozlik xodimlari jalb qilindi. Manzarali daraxtlar xodimlarining sa'y-harakatlari, mehnatlari sabab yerga qadaldi. Resurslardan samarali foydalanish maqsadida barcha ko'chatlar hududning iqlim va tuproq xususiyatlarini hisobga olgan holda tanlab olindi. 7 xil ko'chat ekyapmiz. Pavloniya bor buni ichida, Katalpa bor, sasna bor, yapon saforasi bor. Ular hammasi cho'l zonada yaxshi ko'karib ketishga moyilligi bor ko'chatlar, daraxtlar. Ularni ekishda gidrogeldan foydalanyapmiz. Birinchi gidrogelni tashlab, keyin cho'l zonani o'zini tuprog'i emas, ozi qolangan qora to'proqdan solib, keyin ekilyapti. 30 mingdan ortiq daraxtlar ushbu territoriyada ekilmoqda. Aynan shu iqlimga moslangan bir necha turdagi daraxtlar turlari ekilmoqda va bu daraxtlar nafaqat ekilyapti, balki ularni keyinchalik ham unumdorligini oshirish uchun maxsus gidrogel ham qo'shilyapti va o'ylaymiz, bu ekilgan daraxtlar nafaqat hozirgi vaqtda, balki kelajak avlod ham bahramand bo'ladi. Kompaniya ko'chatlarni ekish va tanlangan maydonga yaxshiroq moslashtirish masalasiga katta mas'uliyat bilan yondoshdi. Biroq ekilgan bu daraxtlar kelajakda parvarish qilinadimi? Yashil makon dasturi ijrosini o'rganish jarayonida ta'kidlanganidek, tarqoq yer uchastkalarga ekilgan ko'chatlar qarovsiz qolib, ularning nobud bo'lishiga sabab bo'layotgani ma'lum bo'ldi. O'zavtosanoat aksiyadorlik jamiyati jamoasi bu holatga ham yechim topdi. Было принято решение, что мы сделаем здесь. Bu yer tomchilatib sug'orish tizimi yordamida sug'oriladigan bo'ldi. Bu yerda 4 ta katta suv omborxonasi quriladi. Arnasoy orqali mazkur omborxonalarga suv yetkaziladi. Suv tuzlardan tozalanib, daraxtlarni sug'orish uchun ishlatiladi. Mahalliy hokimiyat idoralari hamda mahalliy aholi bilan birgalikda bu joyni obodonlashtirib, yashil ekologik hududga aylantirishni reja qilyapmiz. Ma'lum qilinishicha, davlat xususiy sherikchiligi asosida majmuaning dam olish maskanlaridagi infratuzilmani yaxshilash uchun qo'shimcha sharoitlar yaratiladi. Shu tariqa Aydar Arnasoydagi sun'iy o'rmon bog'i tez orada dam olish maskaniga aylantirilib, u yerda sport maydonchalarini ham barpo qilish rejalashtirilgan. Bu bilan esa mintaqadagi ekologik vaziyatni yaxshilab, hududlarga ko'proq turistlarni jalb qilish maqsad qilingan. Bundan tashqari, bu jarayonda bo'sh ish o'rinlarini yaratish va mahalliy aholini band qilish ham ko'zda tutilgan.